Сызна битта қошиғингиз биринчи ўша олдин илгариги бундан бир неча йил олдин 10 йилча бўлди адашмасам учрашганимизда mana shunaqa jarayon, tasvirga olish jarayoniga tayyorgarlik ko'rgunimizcha o'zingiz o'sha paytda ijro etgansiz bu ashulani, ya'ni kutish paytida ijro etgansiz jonli va buni bizni xodimlarimiz o'sha studiyadan chiqayotgan ovozga yig'ilib olishgan koridorda, yo'lakda kim kuylayapti ekan deb. O'sha qo'shiqni yana bitta ikki qator bo'lsa ham eshitsak, o'sha xotiralarni qaytarish uchunda keyin yana bir davom ettiramiz. Bu 18000 olamda degan qo'shig'ingiz edi. O'zimni yaxshi ko'raman bu qo'shig'imni. 18000 olamda hayron bo'lgan oshiqlar topmay ma'shuq jamolin sarson bo'lgan oshiqlar goh yuzlari sarg'ayib goh yo'llarda g'arib goh yuzlari sarg'ayib goh yo'llarda g'arib yig'lab faryodlar urib javlon bo'lgan oshiqlar yor hajrida qul bo'lgan ishqida bulbul bo'lgan kuyib yonib kul bo'lgan ey oshiqlar, oshiqlar.